Man sizlarni bundan keyingi ishinglar bilan tanishtirgani keldim. Xo'sh. Дом quramiz. Так, proyekt tushuntiraman. Bu yoqda zal, bu yoq спальный. Спальня ga kirib gaplashaylikchi. Спальня dan keyin dush quramiz. Endi спальня dan keyin dush qilish kerak. Keyin tualet. Odam bor. Uzr. Biza oylik haqida muammoni qachon hal qilib berasiz? Shuni o'zinglardan so'ramoqchi edim. Sizlarga oylik beraymi yo kunlik beraymi? Endi soatlik bersangiz zo'r bo'ladida bizaga. Hali agar yaxshi ishlasanglar, man sizlarga premiya ham qo'shib beraman. Bizaga hech kim kerak emas. O'z oramizga kimdirni qo'shasiz, urush bo'ladi. O, tentakmisan? Ha?